Keling, assalomu alaykum. Ismingiz? Ziyobuddinova Zilola. Necha yoshsiz? 32 yoshdaman. Nima bezovta qilardi sizni? Manda 2022 yildan beri onkologichki rak saraton kasalligi bor edi. Men Istanbul shahrida operatsiya qilgizdirdim. Istanbul shahrida. Qayerda? Istanbul o'zida, Bolga xastaxonasi. Rak qaysi organda? Bachadonda. Eshityapsiz, chunki bugun juda ko'pchilik ayollarimizni aynan shu xastalik tufayli onkologiya eshigida qolib ketdik do'stlar. Menga bu kasallik bilan 2022 yildan beri davolanib kelyapdim. Men operatsiya darajasigacha yetib keldim. Lekin operatsiyada 50-50 javob berishdi. Hayotini saqlab qola olamiz, qola olmaymiz. Operatsiyadan chiqdim. Menga metastaz berganligi uchun Turkiyada doktorlarim O'zbekistonga javob berishdi. O'zbekiston kelsin, oilasini ko'rsin, chunki bu qiz saqlab qola olmaymiz dedi. Men O'zbekistonga keldim 2023 yilning 24 fevralda kelganman. 3 martda Respublikanskiy onkologiyaga keldim. Onkologiyada davolanishni boshladim. Ilk menga bergan nimalari, muolajalari ximioterapiya, radioterapiya. Men unda og'irlashishni boshladim. Oyoqqa tura olmaydigan holatda 63 kilo vazndan 38 kilo vazinga tushib qoldim. Men bansada yotganimda bitta bemor menga o'xshagan bemor menga shu dorini tavsiya qildi, ichib ko'r qizim dedi. Hali yozsan dedi, bolalaring uchun yashashing kerak dedi. Men xolamning nimasi bilan bu doriga zakaz berdim. Men birinchi o'rinda Alloh dedim, tavakkal qilaman dedim. Bu dorini oldim. 23 martda bu dori qo'limga kelib tegdi. Men 17 mart kuni o'zimni tomografiya qilgizdirdim. Menda rak kasalligining 4-chi bosqichi edi. D bosqichida ketyapti dedim. Men uni tomografiya qilgizdirdim. Tomografiyada yo'g'onchi edi, CD qopida. Bu qizni hayotini saqlab qola olmaymiz. Ota-onasini chaqiringlar, olib ketinglar, o'zini nimasini ko'rursin. Bu qizni hayoti 1 oylik muddatli hayoti qoldi deshti. Men u dorini ichishni boshladim. Allohdan so'radim, lekin radioterapiyani ham, ximioterapiyani ham to'xtatmadim. Davom etdim, u dori bilan ichdim, kurashdim. Bu dorini bir hafta ichgandan keyin yeyishni boshladim, ovqatlanishni boshladim, organizm kuchga to'lishni boshladi. Men nasilkada toshib nurga olib kiradigan odamlar oyog'im bilan yurib, bu nurda ximioterapiyani olishni boshladim. Mana hozirgi kunda 1 oylik menda natija. Men u natijadan mamnunman. Men u 1 oy oldin tushgan raqamda tomografiyamda, keyingi tomografiyam solishtirdim. Menda doktorlar aytayaptiki, bu natija bo'lishi mumkin emas. Sen nima ichdingki bu natijaga erishding? Biz bergan ximioterapiyami, radioterapiyami? Doktorlarim aytayapti, yo'q. Yo'g'onchi degan ham, CD qopi degan ham, nima degan ham yo'q bo'lgan. Bu qanaqa qilib bu natijaga erishding? Men bu dorini doktorlarimdan so'ramay ichdim. Lekin hozirgi kunda men doktorlarim ham, men butun onkologiya kasalligi bo'yicha bu narsadan qiyinchilik ko'rayotgan bemorlarga tavsiya qilaman. Hattoki buni mablag'i yetmagan insonlarga olib ham beraman dedim. Chunki o'zimdan kelib chiqqan, menga o'xshagan bemorlar yotib, bolasini, nimasini osmonga qarab o'lishini kutayotgan insonlar uchun tavsiya qilaman. Bu dorini ichdim, men haqiqatdan ham natija ko'rdim. Hozirgi kunda na menda yo'g'onchaydi, na CD qopida, na metastaz, na boshqa narsa bor. 100% natija ko'rdim 1 oy ichida. Qarsaklar, do'stlar, men 32 yoshdaman. Inshaalloh 100 yoshga kirishni xohlayman. Menga bu dorini tavsiya qilgan Nargiz opam borlar. Mendan ming minnatdorman. Bolalarim uchun Alloh qaytardi. Har kimni Alloh qaytarsin. Men Turkiya shahrida 10 yil ishlab, 10 yilda bolalarim uchun yashamayman, o'ldim degan natijada kelgan edim. Istanbuldagilar ham ko'rsa, men oyoqdaman. Xudo xohlasa inshaalloh 15 yilga biletim bor. Men Istanbul onkologiyasiga bor, Semaxonimga bor. Men hali ham oyoqdaligimni, hayotda yashayotganligimni, bolalarim uchun yashashim kerakligini men bu dorini tavsiya qilaman. Kimki bu kasallikda yotgan bo'lsa, hamma uchun tavsiya qilaman. Hech kim onasi, farzandlari bu kasallik bilan bu yotgan insonlarni ko'ziga mung'ashini xohlamayman. Hatto butun respublika onkologiyasi ko'rsin. Meni öladi deb uyga javob bergan insonlar ko'rsa, men hayotda men yashayapman. Hozirgi kunda 55 kilo odamman. Oyoqqa turdim. Eng birinchi bor rahmat aytaman. Nargiz opa, har doim bolalaringiz rohatini ko'ring. Sizda insonlar ko'paysin. Men bu dori bilan nima bo'lib chegaralim qolmadim. Nargiz opa menga har kuni dars berdilar. Hayotga qaytishimga, bolalarimga talpinishimga, onamga dars berdi. Hozirgi kunda ona Nargiz opamdan mingdan ming rahmat aytaman. Nargiz opa, bolalaringiz rohatini ko'ring. Sizda insonlar ko'paysin. Hamisha davringizda sizda insonlar bo'lsin. Hammaga yordam berisin. Hech qachon yengilib qolmanglar. Bu narsada yengilmanglar.
Hareket kılıyorsunuz, hem dava topasınız. Hammaga tavsiye qilaman bu dorini. Azizler, biraz sifatida tilojiz.